Yo, hammaga salom bolalar, sizlar bilan men yana o'sha Arif va xush kelibsizlar mening yangi videomga. Bolalar, bugungi videoda biz baridan qo'shish o'yinini o'ynaymiz. Qani bo'lsam, go, boshladik o'ynashlar bolalar. Mana asta, mana o'tdan, qani, mana yerda o'chamiz. Okey, yo, mana yerda parkur bor ekan. Parkur isman-ku bolalar. Mana shular. Like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yamiz. Go, bo'lsam qani, go, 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 go. Xo'p. Unisini ham mana buni bosamiz va mana yerdan chiqib boramiz. Отсуждаю ishlar. Xo'p, mana buni olib, bu o'yinni yangilayverganlar, chunki hozir uncha esimda yo'q. Bu o'yinni kayf qilib o'ynashga ham hijolat bilasan deydi-ku. Mazza qilib o'ynolmaysan xullas hozir bu o'yinni. Xo'p, avvalgi baribir ham prime davrlari zo'r edi. Avval bola Xudoga shukur obunachilar bolalar. Mana yoqqa kelgandan keyin biza mana yerda yurib boshlab o'sha tugmani bosaylik bolalar, obunachilar bolalar. U o'rtoqlar bilan вообще zo'r o'yin bo'laydi. Avval kim eski bo'lsa obunachilar. Xo'p, obunachilarga iltimos like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Please, sizlardan iltimos so'rayman. Okey, obunachilar bolalar. Kiramiz. Bu o'yinni aniq bilganlar kim birinchi o'ringa turgan kommentariyaga yozib qoldirsin. Xo'p, obunachilar, bu yoqqa biz hozir speed run qilamiz. Speed run. Xo'p, go, mana yerda tez tushamiz. Obunachilar. Xo'p, obunachilar, bo'ldi mana. Okey, mana. Yerdan o'tamiz asta, sekin, ostiraymiz. Asta, asta o'tamiz. Okey, mana, всё, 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 всё. Mana yerda ko'rshapalaklar chiqadi va easy bo'ladi. Mana yerda nima edi? Eski oldlar faqat bu yerdan eslaydi. Mana legenda joy hammaga yoqqan bo'lsa kerak. Bu yerda kirganimdan man bu joyga o'ynaganman, xullas maza joy bo'lgan bo'lsa kerak. Sizlar degan bilmadim, lekin menga eng yoqqan joy shu bo'lgan. Chunki bu yerda asab bo'lishi ham mumkin, obunachilar. И осуждаю. Ko'rasizlarmi? Уже asab bo'lishi ham mumkin, obunachilar bolalar. Xo'p. Uni tushgan ekan. Okey, obunachilar. Buni chetiga o'ta olmasa, уже tegaveradi bu. Gap mengacha. Xo'p, obunachilar, like bosib obuna bo'lib qo'yamiz. Mana yuzini ko'rishinglar mumkin. Mana yuzim, okey. Katta tosh kelyapti-da, urilmayapti menga, lekin xo'p, obunachilar, mana. Tepaga chiqamiz. Va o'zi u yoqqa ketganimizdan keyin, ha, bil, u yoqqa ketdi. Ketganimizdan keyin nima? Ketganidan keyin biz o'tishni boshlaymiz. Bo'ldi, o'zi o'tdik ham. Xo'p, buni buraymiz. Okey, let's go obunachilar. O, ishlamaydi, ishlamaydi, ishlamaydi. Yes, obunachilar bolalar. Ishlanmadi va bu darvoza ochildi obunachilar. Har kim ishlasa, ana shu yerdan shuni tosh tushaydi eski paytlar. Shuni tosh tushaydi, mana yoqqa o'tib olish kerak. Masrog'iga kelib pip pip bo'ladi. Mazza narsa edi bu-ku. Okey, obunachilar bolalar, mana yerdan o'tamiz. Xo'p, obunachilar. Videoga like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yishni esinglardan chiqarmanglar. Xo'p, ko'proq like bossanglar, obuna bo'lsanglar, monetizatsiyadan pul ishlayman. Xo'p, mayli obunachilar, go. Mana xullas obunachim ko'payadi. Sizlar menga yordam bergan bo'lasizlar, xullas, sizlar meni do'stimda bo'lib qolasizlar. Xo'p, obunachilar bo'lsam, go, like bosinglar, iltimos sizlardan. Shu kanalimni ham 1000 tagacha olib boraylik, iltimos. O'sha kelajakda 100 gacha olib borishimiz kerak kanalimizni. Iltimos obunachilar, inshaalloh biz 100 gacha hali olib borishimiz. Hali videolar ham ruschga bo'ladi. Hali inshaalloh 100 ga bo'lamiz va strimlar, katta katta strimlar boshlanadi obunachilar. Xo'p, sizlar bilan o'ynaymiz. Любой odam друзья sini olaman. Xo'p, desam obunachilar, mana yerdan tepaga chiqamiz. И qo'yarish ekan. Ha, buyoqqa ham qo'yarishmi? What the hell? O'zavor bu yoqqa olib kelgandan keyin qo'yaverish mumkin shekilli yoki man adashyapmanmi obunachilar? Agar bilsanglar, kommentariyaga yozib qoldiringlar. Xo'p, obunachilar, bitta sakraymiz, sakraymiz. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Ay, yaxshi. Easy obunachilar, easy, easy, momski easy. Xo'p, mana yerda uchish turibdi, yaxshi. Xo'p, bu yerda o'tolmaymiz, o'sha uchun bitta o'tamiz. Okey, obunachilar, mana bu o'tdan уже biza rekord qo'yishga yaqinmiz. Yoqqa 10 minut bo'lsa, menga hozir 5 minut ko'zda turibdi. Yoqqa bitta oshpazdan o'tish qoldi. Shundan keyin oshpazdan o'tamiz. Oshpazdan o'tamiz, keyin o'zimizni pastga uni ochamiz. Xullas, kam qoldi. Shundan keyin oshpazdan o'tamiz degan umiddaman, obunachilar bolalar. Xo'p. Okey, obunachilar. Bu o'yin, наоборот, avvalda bir xil bo'ladi, 2 minutga o'tadigan eng zo'r top игрок lar shu o'yinda man hali esimda, obunachilar. Bitta Marioni degani bor edi. 1 minutda o'tgan, 2 minutda o'tgan shunaqa. Xo'p, obunachilar, like bosib obuna bo'lib qo'yamiz kanalga o'tib. Xo'p, obunachilar. Mana yerdan o'tamiz. Xo'p, bu bor edi. Aytgancha, bundan keyin oshpaz shekil. Tush kelmayapti deyman biri. Esimdan chiqib ketibdi. Xo'p. Esimdan chiqib ketibdi shu ollari deydigan gap-ku. Xo'p, obunachilar, mana urushda o'chirib qo'yganman. Agar urushda sizlarga ham o'chirishni tavsiya beraman. Agar rekord speedrun qilmoqchi bo'lsanglar, speedrun qilmoqchi bo'lmasanglar, qilishinglar shart emas. O'sha мусор narsa bo'lib qoladigan obunachilar. Shundan keyin manimcha anu oshpazdir. Hali 4 minutdan ko'p bo'lmaday mana. Cho'tda. Mana oshpaz. Yerdan tushib, keyin urushimizga to'g'ri keladi. Xo'p, biza rekord o'ynashimiz kerak. Зато ikkinchi o'rin bo'lamiz. Agar iloji bo'lsa, keyin obunachilar buni olamiz. Ana shu qo'liga berib qo'yganim 1000 marta yaxshi edi. Esinglargami, avvalgi buni o'ldirish men uchun qiyin bo'lgan. Juda qiyin bo'lgan anundan ko'ra. Ismi nima edi? Anun nima edi ismi? Ha, bossdan ko'ra, katta bossdan ko'ra qiyinroq bo'lgan. Onasini yemsam. Xo'p, mana asta tushib olamiz. Okey, obunachilar. Mana bu tojni ko'ryapsizlarmi? Tojni ko'ryapsizlarmi? Bu toj arik bitta degani xullas. Tojni 30 Robloxda sotib olganman. Xo'p. Toj uchun bitta like bosib qo'yinglar, obunachilar bolalar. Okey, obunachilar. Sal cho'zillikda sal yurib videoga salomlash kerak edi bakam. Okey, obunachilar. Yaxshi, obunachilar, yaxshi. Kommentariyaga arik, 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 kommentga arik omad deb yozib ketinglar, arik omad deb yozib ketinglar kommentga. Iltimos sizlardan va menga qo'llab-quvvatlagan bo'lardinglar. Iltimos. Xo'p, bundan chiqamiz. Zinadan mana yerga zina qilib qo'ysa bo'larmidi? Okey, obunachilar, mana bundan bunday qo'yamiz va olamiz. Ye. Obunachilar, qo'lim yetarmikan? Qo'lim, obunachilar, bo'ldi. Bo'ldi, obunachilar, qo'lim yetmay qoldi. Bir marta, брат lar, kechiringlar. Xo'p, зато 10 minut, 10 minutga o'ldiramiz bola, obunachilar. Tez, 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 tez 10 minutga tez o'ldiramiz, obunachilar. Tez, tez, tez. Bizga hech qanaqa uchinchi o'rin bo'lgunim kelyapti mana. Okey, obunachilar, yaxshi. Xo'p, tez, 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 tez. Uncha mana uchinchi o'rin bo'lgunim umuman kelmayapti. Beraka, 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 beraka. Hali o'taman sani. Okey, seni o'ldiraman hali. Okey, obunachilar, o'tamiz. Bitta qo'lisidan va ikkinchi qo'l, obunachilar, o'tamiz. Buni ham o'tamiz. Yaxshi, obunachilar, yaxshi, o'ldirdik, yaxshi. Va bizaga hozir hech qanaqa pul kerak emas. Okey, bo'lmasam, obunachilar, biza tez o'tishimiz kerak. Okey, obunachilar. Xo'p. Tez o'tishimiz kerak. Voy, moshinchangni, молодец, moshincha прямо kayfdan shuni. Xo'p, obunachilar, 1 minut qoldi. 1 minut ichiga hozir, 10 minut ichiga hozir o'tib ketamiz, obunachilar. Tez vertolyotga minishimiz kerak. Tush. Ha, mayli. Tez, tez. Orqaga yur. Bo'l. Yaxshi. Obunachilar bo'ldi, yaxshi. Yaxshi, biz birinchi o'rin bo'lishimiz mumkin. Yoki birinchi o'rindan past bo'lishimiz ham mumkin, lekin mani maqsadim birinchi o'rin. Agar sizlar birinchi o'rin bo'lgan bo'lsanglar, agar uchinchi o'rin bo'lgan bo'lsanglar, like bosib obuna bo'lib qo'yamiz. Bo'ldi, tamom, mana obunachilar. Biz qochamiz, yaxshi. Biza birinchi o'rinman, mana o'tib qoldi уже vaqt. 9 minut 37 sekundda yutdik. Xo'p, birinchi o'rin bo'lsak, hozir like bosamiz. Okey, obunachilar, qani boramiz. Xo'p, bolalar. Birinchi o'rin bo'lsak, like bosamiz. Yo'q, bo'ldi, uchinchi o'rin ekanman. Player in kill. Mana bularda tutish kerakmi shunda? Obunachilar, bo'ldi. Hozir video tugaydi. Men ularni tutib olay. Bo'ldi, onasi desam, tutdim. Bo'ldi, obunachilar. Hammaga xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarga ko'rishguncha xayr.